сегодня находиться здесь. Салам алейкум, Ташкент. Taklifnomaga konsertning boshlanish vaqti 19:00 yozilgan. Muxlislar biroz ko'proq kuchlarga to'g'ri keldi, chunki guruh vakillari 19:50 da sahnada paydo bo'lishdi. Ular sahnaga chiqib kelishlari bilan hammaning mobil kameralari yoqildi va Tymaya Himiya kompozitsiyasi yangrashni boshladi. Avval yakkaxon ijod qilib, keyin munosib tandem topilsa, guruh tashkil etiladi. Duet bo'lib birgalikda ishlangan kompozitsiyalar esa tezroq hit bo'lishi mumkin. Bu holatni Patap va Nastya, Gradusi, Artik va Asti, LJ va Fiduklarda kuzatganmiz. Hamali Navai ham xuddi shunday. Ikki yigit kuni kecha xalqlar do'stligi san'at saroyini larzaga keltirishdi. Yildan beri hit paradlarning yuqori o'rinlarini egallab kelayotgan bu guruh Aleksandr Aliyev va Navoiy Bakirovdan iborat. Ular sevgi, ayriliq, muhabbat qiyinchiliklari haqidagi qo'shiqlar bilan mashhur. Ilk albomi 2016-yilning o'zida Jannabi nomi bilan taqdim etilgan. Kalendardagi kun nomli qo'shiq esa Navoiyni reper sifatida ochib bergan. Toshkent, dayki shuman. Hamma sevimli yulduzlari do'stlari bilan suratga tushishni yaxshi ko'radi. Konsertlardan, turli musiqa oqshomlaridan ijtimoiy tarmoqlar reportajlarga to'la. Lekin onalar bilan suratga tushadiganlar kam. Hamali Navoiy mama taronasini hamma onalarga bag'ishladi. Yangi qo'shiqlardan biri Как тебя забыть таронасы bo'lib 2018-yilda taqdim etilgan edi. Tarona hali Rossiyada ham bunchalik ommalashmagan bo'lsa kerak. Hamali Navoiy hip-hop, deep-house, rap va pop жанрларда ijod qilishadi. Pustite меня на танцпол, ноты, вместе летать va хочешь я к тебе приеду qo'shiqlari ular ijodidagi shedevr asarlar hisoblanadi. Как тебя забыть? Ну, например, ты моя химия. Sahnada maxsus dekoratsiya ham qurilmagan. Raqqosalar, sozandalardan foydalanilmagan. Xonandalar o'zlarini erkin his qilishmoqda. Shunchaki har bir qo'shiq orasidagi muxlislar bilan muloqot konsert haroratini yuqori darajaga ko'tara oldi. Qo'shiq matnlari shu qadar muxlislar tomonidan yod olinganki, Hamali va Navoiy o'zbek tinglovchilaridan xursand bo'lishdi. Bunaqa konsert oxirida Toshkentdan Instagram uchun maxsus video joylash kerak. Haqiqiy shouga aylangan konsert dasturi uchun bravo!